Hello, YouTube ahli do'stlar, bugungi videoda Roblox o'yinida Yangi yil qamoqxonasidan qochamiz. Videoni boshladik. Xullas do'stlar, mana Roblox o'yinimizga ham kirib oldik. Endi tezroq vaqt cho'zib o'tirmasdan qochishni boshlayveramiz do'stlar. Do'stlar, o'zinglar tinmanga hammasi cho'tib ketyaptimi do'stlar? Bizada video chiqmay turuvdi. Endi yana sekin-sekin video chiqishi boshlayapti do'stlar. Boshlayapti, ya'ni ну, bizada hammasi normal ketyapti do'stlar. O'shanga sizlarga video olish uchun mana yana video olishga qaytdik. Sekin yana zo'r-zo'r videolar chiqadi do'stlar. Sizlar obuna bo'lib like bosishinglar kerak bo'ladi. Do'stlar, ko'rdim oxirgi videoda aktiv нормальный, lekin nimaga bolalar ko'ryapsizlar, like bosish kerak do'stlar. Mana bu yerdan qanaqadir kalit olish kerak edi, lekin bu yerdan olinmas ekan. Sekin pastga ham tushib oldik do'stlar. Endi mana bu qanaqadir tugma bor bu yerda, bilasizlar. Mana shu tugmaga hozir biza bosishimiz kerak. Ну, bosib endi sekin tepaga chiqib ketishimiz kerak menimcha. Ну, ozgina qochishlar bo'lyapti. Ahamiyat bermaymiz. Ну, endi sekin tepaga chiqib ketsak bo'laveradi. Bizani orqamizdan Qorbobo quvilyapti. Ну, shunaqa gaplar, biza tezroq qochib ketishimiz kerak bu videoda. Ну, vaqtni cho'zib o'tirmasdan demoqchiman. Tezroq qochishga harakat qilamiz. Xullas, kimdir tepasiga chiqib oldim, tezroq tushish kerak bu yerdan. Endi sekin bu yoqdan o'tib do'stlar, mana bu yoqqa sakraymiz va endi sekin yurib mana bu eshikkacha bora olishimiz kerak. O'zinglar ko'ryapsizlar, bu yerda Qorbobomni chang'ilari, keyin yana oti yo'q ekan. Ну, otam bo'lsa, manimcha qiziqarliroq bo'ladi deb o'ylayman do'stlar. O'zinglar nima deysizlar? Ну, manimcha rostdan ot bo'lsa qiziqarli bo'lardi. Ну, otsiz qiziqarsizroq ozgincha. Ну, shunaqa gaplar. Xo'p. Endi manimcha endi bu yoqqa bundoq olib pastga kovlab ketishimiz kerak bo'ladi. Yani pastga tushib, ну, o'zinglar ko'rgansizlar, bundan qochganmiz. Ну, endi yangi yil обновления larni qilib chiroyli mana bunaqa muzikalar, shunaqa narsalar qilganligi uchun yana o'ynab ko'ramiz. Ну, qiziqishgada bolalar. O'zi bu yerdan bilasizlar videosi bor, qochganmiz. Ну, o'tgan yili ham xuddi shunaqa adashmasam yangi yil qamoqxonasi edi. Undan ham qochib ketuvdik do'stlar. Kim ko'rmagan bo'lsa bemalol o'tib ko'rishi mumkin. Shunaqa gaplar. Xullas, endi mana bu yerdan tez-tez o'tib ketishimiz kerak bo'ladi, chunki mana bu o'tmasa buzilib ketadigan do'stlar. Ну, endi biz mana bu yerlardan ham tez-tez sakrab o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa yiqilib tushishimiz ham mumkin. Pastda mixlar bor ekan. Xullas do'stlar, mana bu yerdan tezroq o'tib olishimiz kerak, chunki mana bu katta dumaloq narsa bizani ushlashi mumkin. Shuning uchun tezroq o'tib ketamiz. Xullas do'stlar, Minecraft o'yinidan video chiqadimi? Albatta Minecraft o'yinidan video chiqadi. Yangi yil 31 dekabr o'sha kunlari chiqib qolsa kerak. Ну, уже 2-3 kun qoldi yangi yilga ham. Ну, shunaqa gaplar do'stlar. Shunga video olishga qaror qildim. Ya'ni video chiqadi. Shunga Roblox o'yinida chiqyapti, ну, keyin Minecraftda chiqadi. Shunaqa gaplar. Shu joyda do'stlar videoni to'xtatib, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar do'stlar. Biz uchun bu juda muhim. Agar bizani qo'llab-quvvatlab obuna bo'lsanglar do'stlar, biz yana juda ham ko'p ko'p videolar chiqarishda davom etaman man do'stlar. O'zinglar ko'rib turibsizlar, mana bunaqa videolar zo'r. O'zinglar ko'rib turibsizlar, качество ham нормальный, yaxshi bo'ladigan. И do'stlar, man agar obunachi kelmasa, like kelmasa do'stlar, nima qilaman, nima ketdi menga, zaril ketdi video chiqarish do'stlar. Shuning uchun bitta tugmachani bosib qo'yish do'stlar. Ketsa ikkalasi bir 5 sekund vaqtinglar ketadi-da do'stlar, 5 sekund. Do'stlar, 5 sekundda hech nima hal bo'lsa, 5 sekundda anu сразу bosib qo'ysanglar hech nima ketmaydi-yu do'stlar sizlarda. O'shanga do'stlar, kanalimizga like bosib, albatta obuna bo'lib qo'yinglar, qo'llab-quvvatlanglar bizani. Ну, bizaga bu juda sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar bo'ladi. Ну, do'stlar, biz mana sekin. O'tyapmiz, уже qayerqa kelganimni ham bilasizlar. Ну, qamoqxona videosi, ну, просто yangi yil qilib bezatilgan versiyasida, do'stlar, bu. Ja ko'p narsani pushuntirish kerak emas sizlarga, manimcha, do'stlar, Robloxchilar buni o'ynagan, просто yangi yildek qilib qo'yishgan. Mana bunaqa anunda ham qorboboni anusida ham uchib ketsanglar bo'ladi, do'stlar, chang'isida bemalol. Ну, endi biza mana bunaqa anundan chiqib, narvondan chiqib olishimiz kerak tepaga. Endi sekin tepaga chiqib, bizada shamol, bilasizlar, shamoldan tezroq o'tib olishimiz kerak. Qanaqadir Robux reklama qilyapti, bizga Robuxlar kerak emas. Ну, endi bizga вообще qiyin bo'lyapti, do'stlar. Chunki bu yerdan tezroq o'tib ketishimiz kerak bo'ladi, do'stlar. Bu juda qiyin ekan. Ну, ja ozgincha qiyinchiligi bor. Xo'p, bizada mana bu yerda narvon bor ekan. Shu narvondan chiqib, tezroq o'tib ketishimiz kerak bo'ladi ekan, do'stlar. Xo'p. Endi mana bu yerlardan ham chiqib olishimiz kerak. Sakrashimiz kerak bo'ladi va yana sakraymiz. Va yana sakrab tepaga chiqib olishimiz kerak, do'stlar. Sizlar yozinglar kommentariyaga, bu safar bitta o'zimman, o'tgan videoda ham maktabdan qochishda bitta o'zim edim. Ну, do'stlar, kimdir chiqsin, qaysidir youtuber, do'stlar, men misol uchun Scorpionni olib chiqa olishim mumkin, do'stlar. Shunaqa taniydigan youtuberlar bo'lsa, olib chiqishga harakat qilaman, do'stlar, videoga. Baribir, ну, mehmon bilan bo'lsa baribir qiziqarliroq bo'ladi deb o'ylayman. Ну, bir o'zim bo'lsam baribir ozgincha qiziqarsiz, to'g'ri, baribir. Shunaqa gaplar, do'stlar. Baribir bir o'zim bilan bo'lsa ozgincha qiziqarsiz bo'ladi, kimdir bilan bo'lsa qiziqarliroq bo'ladi, do'stlar, 100%. Ну, keyingi videoda bir Scorpionmi, kimdir olib chiqishga harakat qilamiz. Vaqtlariga qarab. Da. Xo'p, endi biza mana bularni bosib chiqamiz, ya'ni purkagichlarni o'chiramiz. Xo'p, endi manimcha hozir tepaga chiqib, manimcha hammasini o'chirib bo'ldik degan umiddaman. Hozir tepaga chiqib, ну, mana bu yerdan ketsak kerak, yo'q. Xo'p. Sekin chiqib ketaveramiz va bu yoqdan uramiz. Shunaqa gaplar, hozir tepaga chiqib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Endi mana bu yerdan sekin sakraymiz. Yana sakrab tepaga chiqib olishimiz kerak. Xo'p, endi do'stlar, biz sakraydigan joyga ham manimcha yetib keldik. Hozir yuramiz. Sekin yurib, manimcha hozir bitta sakrab va sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. Xo'p, bu yerda ham sakrab olib, tez, tez, tez. Xo'p, bu yerda ham bitta, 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 bitta va bitta, do'stlar. Va nihoyat o'tib oldik. Endi hozir tepaga chiqamiz. Ну, do'stlar, bitta gap, ну, yana Roblox deydi bu. Roblox kerak emas, короче. Xo'p, do'stlar. Hozir do'stlar, men videoni baribir qirqaman, ну, shunaqa gaplar-da, do'stlar. Yana o'ylamanglar, do'stlar, bu вообще speedrun ekan deb, yo'q. Ну, videoni qirqib qo'yamiz, shunaqa gaplar. O'zinglar bilsanglar kerak. Men tez o'tadigan emasman. Endi xo'p, do'stlar, mana bu bilan urushimiz kerak, bizga qanaqadir narsa berishdi. Xo'p, qani u mana ekan, xo'p. Tez-tez manimcha boshiga otishik yaxshiroq bo'lardi. Xo'p, tez-tez otib tashlaymiz, otamiz, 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 otamiz. Voy, maraz urvordi, otamiz, otamiz. Xo'p. Yana bitta uramiz, uramiz. Uramiz, uramiz, uramiz. Uramiz, urish kerak, tezroq, bola, tezroq ur. Uramiz, ur, ur, tez, yaxshi bolalar. Qarshi o'tib oldim bu yerdan. Endi hozir jonni ketqizdi bu maraz. Jonni ketqizish kerak emas-ku, mayli. Xo'p. Endi sekin manimcha pastga tushib olamiz. Da. Shunaqa gaplar. Xo'p. Endi bitta pastga tushib olsak bo'ldi menimcha, do'stlar. Okay. Sekin pastga qarab, voh, Do'stlar, okey, bu yoqqa keldik. Endi bitta pastga tushaylik. Okey, tusha oldik. Endi u nimadir sekin yurar ekan, okey. Hop. Darvondan tepaga chiqib olishimiz kerak. Hop. Endi chiqib ketamiz do'stlar qayerqa. Lazer ekan bu yog'i, lazerdan tepaga chiqib olaylik endi. Okey. Voy. Yiqilib tushdik, hech nima qilmaydi. Hop, bitta qaytadan qo'yamiz. Okey. Hop, tepaga yuramiz va tepaga bu yoqqa, bu yoqqa. Hop, tepaga chiqamiz. Okey. Hop, bu yoqqa, bu yoqqa va bu yoqqa yuramiz. Okey. Hamsi tepaga chiqib qoldik deb o'ylayman. Endi sekin bu yoqqa borib, mana bulardan sakrab ketishimiz kerak ekan tezroq. Okey. Hozir sakrab, manimcha do'stlar biza finalniy raundga keldik. Mana shuni yutsak bo'ldi, manimcha do'stlar. Manimcha buni ham tezroq yutib tashlaymiz degan umiddaman. Hozir manimcha buni teparog'iga urishimiz kerak bo'ladi. Da. Shularni gaplar hozir tezroq urib tashlasak yutib olamiz degan umiddaman do'stlar. Urish kerak, urish kerak, tez-tez urib tashlashimiz kerak bo'ladi. Hop, urish kerak, ur, sol, ur, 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 tezroq, tezroq. Hop. Tez-tez urishimiz kerak, qochish kerak, qoch. Va do'stlar, mana bo'ldi. Do'stlar, shunaqa gaplar. Hop, do'stlar, mana bu yoqqa boramiz va mashinaga o'tiramiz do'stlar va ketamiz. Hop. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Va mana bunaqa joyga yetib keldik. Shunaqa gaplar do'stlar. Video yoqsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Va bunaqa videolar ko'p bo'ladi. Hammaga xayr do'stlar.